Bo'lmaydi deyman, bunaqa kasalimiz qo'zib qoladi bizani. Xo'p, man mana bunaqa shim oldim. Hozir kiyib ko'rsataman. И mana bunaqa shirin кофточка oldim. Конечно, Bella Modadan oldim. Baza. И вот, qaranglar, mana bunaqa kurtka oldimda. O'zi ko'pida kiyimlarim, bilmayman, yana vasvasa bo'lib qolib oldim. Issiq ekan. Съёмка ligi ham zo'rdir, hozir kiyib ko'rsataman. Вот. Va man tushunib yetdimki, man bu kurtkani qora baza bilan kiymas ekanman. Qora baza bilan sal g'alatiroq bo'lib qolar ekan. Что-то nimadir не то bo'lib qoldi. Hozir nariga olgan shimimni ham kiyib ko'rsataman. Вот. Lekin man kurtka вообще yoqdi. Ichi утеплённый edi. Bunaqa ichi mexli, issiq. Вот. Съёмка m bor edi. Shuning uchun ataylabdan obraz yozdim. Pedindo.